Assalomu alaykum. Hurmatli teletomoshabin. Bugun siz bilan xizmatda psixolog Umidbek Atanayev. Hozirgi kunda kundalik turmush tarzimiz davomida juda ko'p yangiliklar hayot turmush tarzimizga kirib kelmoqda. Boshqa trenddagi xuddi shunday kasblar qatori psixologik xizmat ham juda ahamiyatli deb o'ylayman. Negaki bugünkü günde turmuş tarzımızda stres, depresiya holatları, oiladagi kelishmovchiliklar va boshqalardan kelib chiqadigan bo'lsak, odamlar orasidagi shaxslararo munosabatlarning bugungi kundagi avj olib borishi, ham shiddat bilan rivojlanib globallashuv jarayonlarini yoki turmuş tarzidagi o'sha bo'layotgan har bir harakatimizdan kelib chiqadigan bo'lsak, bugungi kunda psixologik xizmat juda ahamiyatli ketdi. Sababi juda oddiy holatlar bor. Masalan, siz aholi o'rtasida yoki bo'lmasa odamlar orasida yoki bo'lmasa oilada bo'lsin va boshqa har bir joyda bo'lsin psixologik xizmatga ahamiyat sezasiz. Lekin afsuski buni hali bizni odamlarimizni tushunib yetishi qiyin bo'lib turibdi. Chunki faol bunga qatnaydilar yoki bo'lmasa xuddi shunday holatlar bor. O'sha narsalar bilan o'zlariga qaysidir bir motivatsiya olib yashab turibdilar. Lekin aslida bu yerda psixologga uchrashish yoki psixologik xizmatdan foydalanish ahamiyatli asosidir. Asosan. Lekin odamlarimizda hali o'sha haqidagi tushuncha, fikrlar yetarli bo'lmagani uchun ham yana shu narsani ta'kidlab o'tishim joiz deb bilaman. Psixologik xizmatni hali tushunib yoki bilib ulgurmasdan psixolog xizmati qilaman deb ba'zi shaxslar, ba'zi odamlar xato qilib turibdilar va psixologga bo'lgan ishonch, psixologik xizmatga bo'lgan ishonch albatta o'z navbatida yo'qolmoqda. Bu narsa ham psixologik xizmatga nisbatan qiziqish va intilishni pasaytirib boryapti. Lekin psixologik xizmat hisob masalan Yevropada yoki masalan rivojlangan mamlakatlarda psixologik xizmat juda yaxshi rivojlangan. Sababi u yerda har bir kerak bo'lsa har bir korxona, muassasa, har bir ta'lim muassasasi bo'ladimi, meditsina muassasasi bo'ladimi? Har bir joyda o'zini psixologlari, yetuk mutaxassislari xizmat qilib turibdilar. Shundan kelib chiqadigan bo'lsak, biz ham albatta zamonaviy turmush tarzida yashaydigan bo'lsak, albatta mening fikrimcha psixologik xizmat har bir xonadonda, har bir oilada, har bir korxona muassasada bo'lishi lozim deb o'ylayman. Ish faoliyatim jarayonida oilaviy muammolar ko'pincha farzand tarbiyasi, qaynona kelin munosabati, er-xotin munosabatlari, keyin depressiya, stress holatlari, ayniqsa mana shu farzand tarbiyasida ko'pincha shu asosiy muammo shunda bo'ladi. Sababi turli tuman tevarak atrofidagi ijtimoiy muhitda bo'lib turgan voqelik va hodisalar har kun kundalik rang-barang turmush tarzimizda o'zini aksini topmoqda. Masalan, ota-onalarimiz asosan bugungi kunda nima bilan mashg'uldirlar? Ular ko'pincha farzandlarini iqtisodiy jihatdan ta'minlashga harakat qilishadi va ijtimoiy tarafiga ko'pincha kamroq ahamiyat beradilar. Ana shu narsa ko'pincha bugungi kunda asosiy global muammolardan birisi bo'lib o'rtaga chiqmoqda. Ayniqsa, masalan, har birimiz o'zimizga savol berib ko'raylik. Xo'sh, bir kunda farzandimizga u necha yoshda bo'lishidan qat'iy nazar qancha vaqt ajrata olamiz? Bog'cha yoki shularda bo'lsin, yoki bo'lmasa boshlang'ich sinfda o'qiydigan bo'lsin, yoki o'smir, o'spirin yoshida bo'lsin, yoki katta yoshda bo'lsin, baribir u farzand ota-ona uchun farzand. Sababi u o'sha farzandimizni andaza oluvchi obyekti asosan o'sha ota-onadir. Lekin afsuski o'sha ota-onalarimiz
andaza alış üçün bu farzantga vaqt ajratishlari juda qiyin bo'lmoqda. Chet elda masalan turmush tarzi kechib turgan, hayot tarzi kechib turgan ota-onalarimiz bor. Endi siz o'ylang. O'sha o'smir o'spirin yoshidagi yoki kichik maktabdagi yoshidagi farzandlarini qaysidir bir qarindoshiga yoki ota-onasiga tashlab ketadi. Lekin afsuski o'sha farzandlarda shuning krizis holatlari yuzaga keladiki, o'sha yosh davridagi muammoli vaziyatlarni ular yechim topish uchun uchrashadigan odam yo'q. Yoki bo'lsa ham, o'sha odamlar xuddi ota-onasidek o'sha ehtiyojini qondira bilmasligi sabab bo'ladi. Ota-onasi chet elda deylik. Ota-onasi hatto yonida bo'lib o'sha farzandlar ham e'tibor qarata olmadilar. Endi masalan, o'zingiz o'ylang. Mana bozordagi savdo qilib turgan ota-onamiz. Kun bo'yi savdo bilan shug'ullanadi, savdosi bilan shug'ullanadi. Yoki bo'lmasa, o'sha organ xodimini hisoblab beradi. U ham ertalabdan kechgacha farzandi bilan emas, yoki farzandiga vaqt ajratish emas, ko'pincha o'zining ish sohasi bilan bo'ladi. Yoki bo'lmasa o'qituvchi, doktor, qaysi soha xodimi bo'lishidan qat'iy nazar, kundalik turmush tarzi davomida o'zining farzandiga vaqt ajratishi juda minimal darajada. Agar bir sutka davomida 12 minut vaqt ajratilsa, 12 minutni o'zi yetadi ekan farzand uchun. Lekin o'sha 12 minutni ham o'z vaqtini topa bilish lozim. Kechqurunmi yoki ertalab nonushta paytimi yoki abitdami o'sha paytlarda aynan o'sha farzandimizga e'tiborimizni qarata olmasligimiz juda katta muammo bo'ladi. Aynan bugungi kunda juda ham bu ajralishlar, o'sha farzandlarni yetim qolishi, o'sha qaysidir bir insonni yoki shaxsni erkakchiligi yoki bo'lmasa bir noto'g'ri harakatida qaysidir bir farzandlar jabr chekmoqda. Yomon odam yo'q. Yomon odatlarimiz bor. Yomon fikrlarimiz bor. Afsuski, o'sha yomon odat fikrlarimizni to'g'irlasak, turmushimiz ancha yaxshi bo'ladi. Xo'sh, sababi dedingiz. Ya bu ajralishlarning sababi. Sababi aynan oddiygina bir oddiygina vajlardan, oddiygina sabablardan boshlanadi-yu, lekin katta gazak olib, katta muammolarga aylanadi. Qaysidir bir o'sha oila yangi qurilgan oilaga uchinchi obyektning aralashishi bu birinchi sabab bo'lishi mumkin. Masalan, qaysidir bir o'sha qizni otasi, onasi yoki bo'lmasa dugonasi yoki bo'lmasa amma xolasi va hokazo qaysidir bir obyekt o'zini fikri bilan o'zining tendensiya prinsiplarini yangi oilaga kiritishga harakat qilishining o'zi aynan bunga sabab bo'ladi. Yoki bo'lmasa yana bir bunga sabab bo'lishi mumkin. Ota-ona tomonidan qiz yoki o'sha kelin, kelinimiz, kuyovimiz turmush qurishga majburlandi. Bu aynan birisini birisida ko'ngli yo'q. Lekin yana shunday bir narsalar bor. Ayniqsa bu sharq taraflarda Hindiston yoki bu boshqa Xitoy boshqa mamlakatlarda yulduz yulduziga yarash yoki ular bir-biriga mos tushish yoki astrologik o'sha astrologik axborotlar va o'sha narsalarga ham
bir yozgina e'tibor qaratishimiz lozim deb o'ylayman men. Sababi ikkita burch sohibasi ni ham o'sha turmush tarzida sababi turmush tarzi davomida bo'ladigan o'zidagi harakatlari bor. O'sha harakatlarga ham sabab bo'lishi mumkin. Lekin bizlar bunga asosan diqqat qaratmaymiz va beparvolik bilan qaraymiz. Bu narsa ham o'sha astrologik prognoz ham o'z navbatida sabab bo'lishi mumkin. Yoki bo'lmasa oilada to'y payti yoki to'ydan oldin qaysidir bir ma'lumot almashish jarayonida kimdir qaysindir bir gaplarni aytib qo'ygan bo'lishi mumkin. Onasi yoki otasi yoki qaynanasi yoki qaynatasi bu so'zlar yoki kelin o'zimi kuyovimi bitta so'zni yoki bitta bir gapni aytilishi deb o'sha muammoli vaziyatlarga ham gelib qolamiz. Masalan, uydagi bo'ladigan mayda-chuyda gap so'zlarning o'zlari ko'pincha katta muammolarni keltirib chiqaradi. Debdi, u debdi, bu debdi debsan. O'sha holatlar muammoning asosiy sababi ham bo'lishi mumkin. Yoki bo'lmasa, oilamizdagi qizimiz ham bitta erkatoy bo'lsa, xudbinroq bo'lsa, o'sha kelinchagimiz bu o'z navbatida bir uydan kelgan ikkinchi bir uyga nihol o'zining haddini, o'rnini bilishi lozim. Albatta o'z navbatida qaynona ham bizda yana shu narsa bor. Kelinlar maktabi, qaynonalar maktabi degan narsalarni yaratish kerak yoki otalar maktabi. Albatta o'zi qilishi kerak bo'lgan ishlarni bilmaydigan yosh oilalar, yosh qaynonalar, yosh qaynotalar, yosh kelinlar barchasi o'zlari hayot ko'nikmasiga ega bo'lmasdan turib shunday maqomga ega bo'ldilar. Lekin albatta buning o'ziga xos burch, vazifa, huquqlar degan narsa bor. O'shalarga javob bera olish imkoniyat va malakalari yetmaganligi uchun ana bu asosiy birinchi eng asosiy muammolardan boshi deyishimiz mumkin. U yangi uyga kelgan navnihol bu sizning ijodingiz bo'ladi. Bu albatta o'z navbatida hali u bola, u hayot ko'nikmasiga ega bo'lmagan yosh kelinchak. Uni qaysidir bir xatosi deb yoki qaysidir bir qilgan aybi deb uni doimiy ravishda ayblash shart emas. Xo'p, uni aybi bo'lsa, xatosi bo'lsa, uni to'g'irlashni o'rgatish eng birinchi o'rinda kerak. O'zingiz o'ylang. U kim? O'sha kelin kim sizga? U sizning naslingizning davomchisi, u sizning farzandingizning farzandining onasi. O'zingiz bilasiz, tanagidan mag'iz shiri. O'sha mag'izni yaratuvchi o'sha farzandingiz, u sizning naslingizning davomchisi. Ertangi kunda siz keksayib qolganda sizni albatta qaraydigan, sizga e'tibor qiladigan kerakli bo'lgan shu hozir unga qanday e'tibor qilinsa, albatta u ertaga shu narsa sizga qaytadi. O'g'il bola, qiz bola qanday tarbiyalash kerak? Bugungi kunda o'sha qizlarimiz emantipatsiya jarayoni natijasida o'g'il bolalar o'xshab boryapti. Qizlarimiz bo'lsa o'g'il bolalar o'xshab boryapti degan gap bor. Faoliyatim jarayonida ko'p kuzatganman. O'g'il bolalar aynan qizlarga o'xshab noziklashib boryapti. Shunday holatda bor qorjon o'zi fikrini aytishdan qiynaladigan bolalarimiz juda ko'payib qoldi. O'zining qobig'i uga o'ralib qolgan, o'zidan boshqa odamni ta'siriga tushib qolgan. Ko'pincha hozir ota-onalarning aksariyat ko'pchiligi Rossiyaga ketib yoki bo'lmasa chet davlatlarga ketgandan keyin
farzand terbiyesi bilen bir vasita analar şugullangana oşa analarının tesiri neticesi de farzandlarda kandedir bir nazikleşir dik hız duygular mevcut. Kızlarımızda olsa oşa ayollarının erkeklerge okşap köp turmuştaki teşvişlerini öz gerdeniga alışın tesiri neticesi de oşa erkekleşip oraya atırgan kızlarımızla ham görüşümüz mümkün. Hatta onlarının yürüyüş duruşu, kiyinişi var, özlerini taşkı görünüşü de ham erkeklerge taklit kılış his duyguları mevcutlikini görüşümüz mümkün. Hoş, bunda kanday halatlar buluşu mümkün deyip savalı verersiniz. Elbette o indi özünüz öyle mi? Oşa ayolaga has cazibe. Oşa turmuş tarzı devamada mesela kızlarga has bulgan his duygularının pasayışı ham irtege turmuş hayat keçiriş devamada kıyınçılıkla tuğduradı. Mesela sal vaqt o'tgandan keyin o'sha turmush qurgan erkak bu bilan undan zerikib qoladi. Sababi chunki uni erkakdan farqi yo'qdek, masalan, bo'lgani uchun uni o'zida o'sha zerikish bo'ladi-yu, keyin tan olish, psixologiyada tan olish degan narsa bor. O'sha narsa sensing ta'siri bo'lishi mumkin. Şimdi aynen aytib o'tganimizdek onasining oğlu. Onasining oğlu deyen aksariyat hollarda turmuş qurgandan keyin bulada g'urur, yigitlik, shani süst bo'ladi. Hatta shunday holatlarga shohidi bo'lmoq dedi, shohidi bo'lganman desam ham bo'ladi. Mijozlarim orasida shunday savollar bo'lgan. Anasını baş uzunda yatadığın oğul kula. Hatta turmuş kurgandan keyin ham şunday halatlar buladı. Anasını yanında yatadığın balla bula. Afsus ki bu uşa adaptasyon cereyan neticesi de uşa erkekte şu hısletler, şu halatlar anasıga tabilik yoki o'sha ayolga tobiylik his tuyg'ulariga moslashish, o'rganish, o'rganib qolish his tuyg'ulari natijasida bo'ladi. Iloji boruncha o'g'il bolalarga ko'pincha unda aytishimiz mumkin, qo'shnishimiz kerak. O'g'il hozir o'g'limiz nada qasi yo'q urusda deydi. Iloji boruncha o'g'il bolalar qatnaydigan to'garaklar bo'lsa yoki bo'lmasa ustaxonalari shahirdatib bo'lsa, yoki tog'asi bo'ladimi, doyisi Xorazmcha aytganda doyisi bo'ladimi, amakisi bo'ladimi, iloji boruncha shular bilan muloqot qilish imkoniyatlarini, sharoitlarini qilib bermasangiz albatta yaxshi bo'lmaydi. Sababi chunki ertangi farzandingizni ertangi turmush tarzi uchun ahamiyatli bu narsalar. İnsan asabiy holatga tushishining sababi nimada? Keling boshda avval o'ylab ko'ray. Asabiy holatga tushishining sabablari son mingta. Kimdandir norizolik, qaysidir bir ishni o'z o'rnida qila olmaslik yoki bo'lmasa oddiy turmushdagi tashvishlarni mayda-chuyda tashvishlarni o'zini kattalashtirish. O'sha narsani o'zi, o'sha siz aytgan narsa asabiy holatga keltiradi. O'ylab ko'ring. Inson xo'sh mana shu narsa mana shu joyda turmasligi kerak ekan. Xo'sh tursa nima qildi? O'sha narsalarni iloji boruncha oddiy holat sifatida qabul qila bilish yoki bo'lmasa odamni normal sharoitdagi uyqusi buzilishi bo'lishi ham mumkin. Yoki bo'lmasa turli xildagi kasalliklardan keyin bo'lishi ham mumkin.
İçkilikten keyin buluşkan mümkün. Bu daimi asabileşme esasî sebepleri şunda. Oşa asabilikten çıkışı üçün psikolojik hizmetten faydalanış lazım. Çünkü bu ham korreksiya talep kıladığın oşa sebebini anıklaş lazım buladığın bu bir kemçilik. Hayatta kim ne megedir erişini haklasa evvelen başla adamlar mihrin kazanmıştı erişi. Çünkü yaman adam yok etkenimiz. Yaman adetler var. Elbette o şey yaman adetlerden Allah'ım siz nasıl kazan. Her dem, her yerde yakşı insanlar devresinde bulunur. Siz gene sevip kısa. Bak diyene bu kimgedir gerekli kimini kıskılıp yaşar. Elbette kimgedir gerekli kimini sıkılıp yaşar. Sizge nasip kılsın. Selamet bulun.